Diqqat, diqqat, e'lon. Assalomu alaykum, hurmatli ko'pkar muxlislari, polvonlar, otvozlar. Barchangizni 2024-yilning 7-yanvar kuni Jizzax viloyati So'lim Baxmal tumani, Gulbuloq shaharchasi Narbahor mahallasi, Qoraqursoq qishlog'ida yashovchi Sunnatilla akaning bir kunlik katta ko'pkari to'yiga taklif etamiz. Ko'pkari sababchisi Sunnatilla aka farzandi Orzubekning sunnat va xatni to'yidir. Ko'pkari solimlari 5 ta tuya, 10 ta toy, 20 ta tana va oxirgi solim avtomobil. Ko'pkarini Mahmud aka Tashmirot boshqarib boradi. YouTube xizmatida Sanjabek TV hamda Farxbek TV. Bir kun oldin 6-yanvar kuni qo'noqlar qabul qilinadi. Barchangizni ko'pkarimizda kutib qolamiz.